Hozirgacha videoni ko'rib turgan bo'lsanglar layk bosib qo'yinglar. Obuna bo'lmasdan ko'rayotgan bo'lsanglar obunib qo'yinglar do'stlar. Podpiska qilaylik, podpiska do'stlar. Ancha prosmotrlarimizga ta'sir qildi layklar do'stlar. Layklar ko'proq bo'lsanglar. O'tgan videomizda layklar zo'r bo'ldi do'stlar. Mana shu 4 mingta odam 1.5 mingta laykka yaqinlashdi do'stlar. Bir qo'ydi. Kelishtirib berasizmi? Ha, bir 95 bo'lsa beraman. 95 bo'lsa? Ishlar bo'lsa ham kerak. Bizning kanalga bonus bo'lsin-da. Qiziqsin-da. Naqd desalar, mana shu kanal uchun beraman. Ha, Mirjalol Mediadan desa? Mirjalol Mediadan desa, 90 ga beraman. Shtir kelsa beradi. Shtir bo'lsa berib yuboraman. Variantchi? Yo'q, variant yo'q. Akalar, akamiz 6 soydan ekan bo'lsa, 2008 yil ekan. Yurgani qancha edi? So'ramadim. 285. 285 ming yurgan. To'tta mexki balon zapaskasi yangi ekan. Xo'p, metallari bor, konsenerlar ishlaydi ekan. So'ng motor ekan bo'lsa, telefon qilasizlar, 65 million so'ragan ekan. Xo'p, biz kanaldan telefon qilasizlar, xudo xohlasa ishlab qilib beradi. Qo'ch 75. Bo'lmasa 500 yetasmi? Bo'ldimi? 72.5 bo'lsa, do'stlar, telefon qilinglar. Motor ochilmagan ekan, birinchi marta asi ekan. To'rtta yaxshi balon, kraska radnoy bitta joyda vakuum bor ekan. Keyin ikkita joydama sat chizilgan joyi bor ekan, do'stlar. Xo'p, 180 ming yurgan. Qiziq bo'lsa telefon qilinglar, metallari bor. 65 talik bor. 65 talik temir metali bor. Xo'p, assalomu alaykum birodarlar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar, charchamayapsizlarmi, sog'liklar, mazalar yaxshimi? Xo'p do'stlar, yana mashina bozoriga keldik. Xo'p, Dino mashina bozori narxlarini qo'ldan kelgancha chiroyli qilib abzor qilib berish uchun o'ylayman videolarimiz yoqadi do'stlar. Hozirgacha videoni ko'rib turgan bo'lsanglar, layk bosib qo'yinglar. Obuna bo'lmasdan ko'rayotgan bo'lsanglar, obunib qo'yinglar do'stlar. Podpiska qilaylik, podpiska do'stlar. Ancha prosmotrlarimizga ta'sir qildi layklar do'stlar. Layklar ko'proq bo'lsanglar. O'tgan videomizda layklar zo'r bo'ldi do'stlar. Mana shu 4 mingta odam 1.5 mingta laykka yaqinlashdi do'stlar. Yana ham ko'paytiraylik, shu 4 mingta odamni 50% bosgan taqdirda 2 mingta bo'lish kerak do'stlar. Laykni bosib qo'yaylik do'stlar, sizlarga deb. Xudo xolasa ijoddan charchamaymiz, sizlar laykni bosib qo'ysanglar bo'ldi. Shu aytganimdek, Telegram kanaliga o'tib qo'yinglar do'stlar. Dehqonlardan mashina bozorlarini nomerlari bilan mashinalar qo'yib beryapmiz, ha. Tekinga sotmoqchi bo'lsanglar ham, olmoqchi bo'lsanglar ham sizlarga manfaatli ana bo'ladi-da. Sizlarga ziyoni yo'q, foydali bo'lsa bor. Video qo'yamizmi, qachon efir bo'ladi, hammasini shu Telegram kanaliga tashlab boramiz. Telegram kanaliga o'tib qo'yinglar, opisaniya kommentariyaga silklarni qo'yib qo'yamiz do'stlar. Bo'lmasa dehqonlardan tashqaridan xudo xolasa hammasini aralashtirib turib olamiz. Ichkaridan ham ko'butlarni ham olib chiqishga harakat qilamiz do'stlar. Hozirgacha shu aytganimdek, laykni bosib qo'llab-quvvatlab qo'yinglar. Qani bo'lsa ketdi. Boshladik. Bo'lmasa Zintradan akadan bitta so'raymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nechi bo'ladilar Zintra? Xo'p do'stlar, bitta oq Zintra bor ekan, oppoq rangli ekan. 125 million aytilayotgan ekan, 4-chi pokoleniya gazlari bor ekan, abezli ekan. Xo'p, askraskalarini so'raymiz. Xo'p, mana bu diskalar taqilgan ekan, yaxshi balon ekan, mana ko'rishingiz mumkin bo'lsa. Kraskasi qanday? Nima beraylik? Bo'ldi, birinchi tushmaysiz. Kraskasi qanday? Siz tushirmaymiz aka. Kraskasi yo'qmi? Bor, bor. Kraskasi qanday? Nechi foiz? 20% 20% kraskasi bor ekan bo'lsa, elektron stiklopad ham bo'liklari bor ekan. Xo'p, mexanika bo'lsa, mikrofonlari bor, barlari ham bor ekan. Salonlar yaxshi holatda. Xo'p, tushmaydi aka. Qancha yurgani? 136.5 ming yurgan ekan. Narxini qancha aytyapsiz dedingiz? 125 dedingiz, ha? So'radim bo'lsa. Qancha? 118, nomeringiz ayting. Nomeringiz qo'ymaysizmi? Bo'ldi, siz qo'ymadingiz, aka, mashinangiz qo'yinglar-ga. Xo'p. Ha? Bo'ldi, bo'ldi. Aytsinlar. Nima bu? Damas. Qayerda? Mayli, mayli. Bo'ldi. Mana u Damas. Necha yil uni? 22. Ketani bor. Mana shu. Qaysi mana shumi? Xo'p do'stlar, 22 yil Damas bor ekan, oppoq rangda. Qancha yurdi bu? 18 ming yurgan ekan do'stlar, yangi holatda, 22 yil, poliklari bor ekan. Xo'p, salonlar yaxshi holatda ekan. Qaysi qanday? Kraska toza. Kraska top toza. Metallari ham qo'yilgan ekan, 65 talik, ha? Mana balonlari yangi, zo'r zo'r ekan do'stlar. Orqasini ko'rsatdingmi metalni? Mana orqalari ham zo'r turibdi.
18000 yen qancha emi o'zi? Hech qancha emi bilmagan. Narx qancha bo'lyapti? 100 million deyapti. Hozir so'radim? Ha. Qancha so'radi? 93. 93 million so'radim. Nomerni ayting aka. 91 li. 233. 233. 00. 27. 27. Qancha so'rab hozir? 93. 93. Qancha bo'lsa beringlar bizning kanalga? 95 lar bo'lsa beringlar. Uchlar bo'lsa ham berib yubor, jiyan. Gaplashamiz. Ha? Qayerdansizlar? Sarasiya. Sarasiya? Qitirikchilikmi? Yo'q. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. O'zlanka. Xo'p, do'stlar, 93 million so'ragan ekan, 22 yil 18 ming yurgan, 65 ta temir metani bor. 4 ta mehki balon qo'yilgan. Xo'p, kraskalari top-toza. Xo'p, bunday qana yangi holatda damas-da. Bemalol telefon qilsanglar 93 million so'ragan ekan, bermagan ekan. 95 lar bo'lsa berib yuborar ekan. Assalomu alaykum. Yaxshi. Sizdanmi? Amin. Ha, qo'y bordik bo'ldi. Ha, beramiz zakon. Ha, nomerni qo'ydik. Kelishtirib berasizmi? Ha, bir 95 bo'lsa beraman. 95 bo'lsa? Uchlar bo'lsa hamchi, bizning kanalga bonus bo'lsin-da. Qiziqsin-da. Narx bo'lsa mana shu. Kanal uchun beraman. Ha, Mirjalol Mediadan desa? Mirjalol Mediadan desa 93 ga beraman. Shtir kelsa ber. Shtir bo'lsa berib yuboray. Variantgacha? Yo'q, variantga yo'q. Variantga imkoniyat yo'q. Faqat naqdga bo'lishasiz. Faqat naqdga bo'lsa do'stlar, Sarasiyadan ekanamiz. 93 million bo'lsa shtir olib kelinglar, olib ketasiz xudo xolasa. Hamma joyiga garantiya. 100% 18 million. Biroq sizlar mayiz aytsa kanal 95. Ha, biz kanalga aytish kerak. Promokod deydi. Oldu. Yering. Logur chaqqa. Qanday? Assalomu alaykum. Hozir bo'lyaptimi? Bo'lyapti, zo'r aka. Miksa kimdan ekan? Siz bilmaysizmi? Yo'q, yo'q. Buni senmi? Ha, bu qapa. Kim? Kim qapa? Buni miksa nech pul bo'lar ekan? Kimdan ekan? Assalomu alaykum, zo'rmisiz? Xo'p, do'stlar, nech yil bor ekan? Oppoq rangda 2008 yil ekan. Keling, ularni ko'rsatdingmi? Ular ochilmagan, olavering. Xo'p, 2008 yil, sovuq motor, konsern ishlaydimi? Ishlaydi. Metani ham bor ekan. Konsernlar ham ishlaydigan bo'lsa, kraska qanday? Bitta pigmenti bor, o'zining. Qanday strashni bo'lmagan? Strashni bo'lmagan pigmenti bor ekan. Yaxshi balon qo'yilgan mana do'stlar, yangi holatda ekan. Milovlari ham turibdi. Xo'p. Siklopodiyomli elektronli pulliklari bor ekan. Maytmonlar ishlaydi, pioner ekan, ha? Barlari ham bor ekan do'stlar. Salonlarning oqlari ko'rinishi. Metani nechtalik o'zi? 80 tal. Keling. 80 tal temir metani bor ekan. Xo'p. Zapiskasi yangi turibdi? Yangi turgan ekan. Zapiskalari ham zo'r ekan bo'lsa. Bitta joyda kraskasi bor ekan. Qaysini? Olamiz uni ham. Narxi qancha deyapmiz buni? Buni 75 tarpskam bor. So'rarim bo'lsa? So'rayapti. 65 kunda. Nomingizni ayting. 99. 99? 160 74 76 biz kanalga qancha bo'lsa berasiz? Oxirgi so'nggisi. Savdo qilamiz. Biz kanalda arzonroq bo'lsa oladi-da. Siz savdolashamiz ekan, savdosini qilamiz. 63 so'rayapti demaysizmi? Bermaydi. Bermaganingizga berasizmi? Yo'q, 67 bo'lsa kerak. Variant imkoniyati bormi? Variant imkoniyati bor. Ha, bir 30 40 million olib qilsa? Ha, yetmaydi. 30 40 million. Qayerdan o'zi? Qayerdan? Oltinsoydan. Akamiz Oltinsoydan ekan bo'lsa 2008 yil ekan. Yurgani qancha edi o'zi? So'ramadim. 285 ming. 285 ming yurgan, 4 ta mexanik balon zapaskasi yangi ekan. Xo'p, metallari bor, konsernlar ishlaydi ekan. So'ng motor ekan do'stlar. Telefon qilasizlar, 65 million so'ragan ekan. Xo'p, biz kanaldan telefon qilasizlar, xudo xolasa chiroyli qilib beradim. Buni sizdan ha bular? Bu yil necha yilmi? Xo'p do'stlar, buni ham akadan ekan, 2011 yil ishlab chiqarilgan ekan. Bu bes konsioner, metani bor ekan. Xo'p, kraska qanday? Gidravlik, ha? Yo'q bunda. Kraska bir tomchi ham yo'qmi? Yo'q, 100%. Bir tomchi ham yo'q, 100% ekan mana baloni. Yangi turibdi mana. Millionlar ham turgan ekan. Siklopodiyomlik ruchnoy poliklar bor ekan. Smartfonlar bor. Qancha yurgan bu? 192 2000 yurgan ekan. Do'stlar, balonlar yangi edi, millionlar ham turibdi mana. Buning narxi qancha edi?
Neçe? 70 76 ekan bolsa, bunga ham telefon qilasiz, buni ham gaplashib olasiz. Oltin soydan. Kentrasidanmidan? Yili necha buni? Yo'q. Qaysi? Xo'p, do'stlar, 2014-yil Gentra bor ekan. Oppa rangda metani bor ekan. Xo'p, Abizar ham bor ekan. Abizar ekan. Konsener, pansener hamma joyi zo'r ekan, ishlaydi ekan. Mana balonlari, do'stlar, o'rtacha. Yurgani qancha edi buni? A? Yurgani elektronni paket, tiklopodyomni qo'liklari bor, 210 ming. 244 ming yurgan ekan. Barlari bor do'stlar, salonlari yaxshi holatda. Maytfonlar ishlaydi, a? Ishlaydi, ishlaydi. Metan nechtalik o'zi? Ochvoringmi? 65 talik temir baloni bor ekan do'stlar, zapaskalari mana. Yaxshi holatda. Video registratorlar ishlaydi, a? Ishlaydi ekan video registratorlar ham. Narxi qancha deyapmiz? Rizon deyapmiz. Rizon so'ramiz bo'lsin. Kelishtiramiz. Hozir so'radik. Rizon bilan aytilayotgan ekan do'stlar. Rizon bo'lsa, kelishtirib beradi ekan. 2014-yil ekan. Xo'p, kraskasi qanday dedingiz? Kraska ikkita pitna bor bunda. Sirashim bo'lmagan. Yo'q, yo'q. Ikkita joyida pitnosi bor ekan. Nomeringiz ayting. 99-lik. 688. 688. 48 ekan. Va agar birizi A? Bari anavi barti musin bo'lavera, Lacetti yoki Nexia bo'lsa, ustini sanasa. Ha, ustini gaplashasiz. Lacetti yo Nexia, ha? Ha. Lacetti yo Nexia bo'lsa, batram imkoniyati bor ekan, do'stlar. Ikkita joyida pitnosi bor. 2014-yilda ishlab chiqarilgan, 244 ming yurgan, 4 ta baloni o'rtacha holatda ekan. Xo'p, 65 ta temir baloni bor. Abizli do'stlar, abizlar ham bor ekan. Xo'p, video registratorlargacha ishlaydi ekan. Qiziq bo'lsa telefon qilinglar, 110 bilan aytilayotgan ekan, do'stlar. Bozor hali savdo qilmagan ekan. Qaysi sizdan edi? Yili necha buni? 20. Xo'p, do'stlar, 2020-yil oppoq rangdan bitta akamizni klub bor ekan. Xo'p, 4-chi bakalena gazlari bor, abezi bor ekan. Nechinchi pozitsiya? 7mi? 2. Ha, 2-chi pozitsiya, do'stlar. Balon mana yaxshi holatda, mana yaxshi balon qo'yilgan. Yurgani qancha buni? 78 ming yurgan. Hech qancha ham yurmagan ekan. Elektronni siklopodyomni qo'liklari bor. 78 ming yurgan ekan. Maytfonlari bor ekan bo'lsa, barlari bor, salonlari yaxshi holatda. Yana nimasi bor dedingiz? Nimasi bor dedingiz yana? Kamera qo'yib, hamma narsa. Kameralari bor, ha? Kraska qanday o'zi? Top toza, 100%. 100% toza. Petnoy bo'lmagan. Petnoy ham yo'q. Do'stlar, petnoy ham yo'q, 100% top toza ekan. Narxini qancha deyapsiz dedingiz? Ha? Narxini? 45 deyapsiz, kami bor. 145. So'ragani qancha bo'ldi? So'ragani qancha bo'ldi? Hozir. Xo'p, do'stlar, 145 million aytilayotgan ekan. 2020-yil metani 4-chi pakalini abezi. Xo'p, 78 ming yurgan, 4 ta baloni yangi ekan. Xo'p. Kelishtirib beradigan variant imkoniyati bor deyapsiz. Hali qancha pul bo'lsa kerak sizga? Bo'lish kerak boshiga. Boshiga 100 120 bo'lsa, 50 60 million kutilmaydimi? 50 millionlar bo'lsa. Tutamiz uni. Tutas. Qayerdan o'zi? Oltin soy. Oltin soy. Qo'ldagi qo'lchasib qo'ying. Nomeringiz aytdik-a? Yo'q. Aytdim. 90-lik. 376. 19-19. Qo'ldagi. Mana. Do'stlar, qiziq bo'lsa telefon qilinglar, o'sha nomerlarga kelishtirib berar ekan. Damas sizdanmi? Hech bo'y aytilyapti. Xo'p, do'stlar, Damas ham ko'rib ketaylik. Yili necha buni? Xo'p, 15-yilda ishlab chiqarilgan ekan do'stlar, mana poliklari bor. Qancha yurdi bu? Yurgan. 180. 180 yurgan. Metani bormi? Metani bor. Xo'p, 180 ming yurgan, metani bor ekan, 4 ta baloni yangi ekan mana do'stlar. Tishlari to'pda o'zi mana yaxshi holatda. Kraska qanday? Kraska to'pda. Ketmaymi uni? Xo'p, vakuumli joylari bor, keyin ozgina mana shunday tirnalgan joyi bor do'stlar. Strashn bo'lmagan, toza, yaxshi ekan. Bitta joyida vakuum bor ekan keyin. Xo'p, buni qancha aytyapmiz? Moy almashtirilgan ekan. Motor qilingan ekan, moyi hali almashtirilmagan ekan. Ha. Nomeringiz aytingiz.
99. 455. 67. 74. Qancha so'rab hozir? 75 lar bo'lsa beramiz. So'raganicha? 72. Biz kanalga qancha bo'lsa berasiz? Bizni kanalga qancha bo'lsa berasiz? Kanaldan so'raytingizmi baribir? 73 lar bo'lsa beraman. Ha, yekan bo'lsa beraman. Qo'l tashab qo'ying. Biz kanalda shundayda. Bugun joydan 1 million. Ha? Naq so'rayapti. 75 deb. Bo'lmasa 500 o'tasmi yana? Bo'ldimi? 72 yarim bo'lsa do'stlar telefon qilinglar. Matra ochilmagan ekan, birinchi marta ochilgan ekan. To'rtta yaxshi balon, kraska radnoy bitta joyda vakuum bor ekan. Keyin ikkita joydama sal chizilgan joyi bor ekan do'stlar. Xo'p, 180 ming yurgan. Qiziq bo'lsa telefon qilinglar, metallari bor do'stlar. 65 talik, to'g'rimi? 65 talik temir metani bor do'stlar. Telefon qilinglar. Ravon. Oldi. Ha, tog'a. Yelinichmi? Yo'q, mana yo'q. Kraska вообще пятное его. Yo'q. 2014 oxiri 15 ni boshi. Xo'p. Metani bor. Metani bor, 3-chi paysa. 3-chi paysa abezi ham bor ekan. Abezi ham bor, metani ham bor. Xo'p. Ichiga bir bak benzini ham bor. Ha. Motor ham yo'q lekin. Gaz olish kerak. Gaz yo'qmi? Keling, salonlarni ko'rsatsangiz. Gaz qo'yilgani ichida gaz. 14-chi yil ekan do'stlar. Ballonlari mana o'rta holatda. Ko'rishingiz mumkin. Kraskasi bir tomchi yo'q deyapti. 2014 yil ekan. 3-chi pozitsiya metallari bor. Elektronni siklopad ham nik folik tasangan. Dollar chiqadi keyin. Dollar chiqib chiqadi. Yevro varianti ekanda. Xo'p. Zinalari ham zinalar yaxshi holatda, ovlari bor. Qancha yurgan bu? 202 ming. 202 ming yurgan ekan. Narxini qancha aytyapmiz? 115 ming so'm deyapmiz. 115 ming deyapmiz. So'ragani qancha bo'ldi? 106 ming so'mga savdo qildi bermadi. Nomeringiz aytingiz. 91-lik 904 17-17 Bizi kanalga qancha bo'lsa berasiz? Bizi kanalni kelishtirib beraveramiz. 5 lar bo'lsa berasizmi, kelishtirsangiz? Bilsam sizdanmi? Ha, bilsam. Yili nechchi? 2013. Kraska to'lsan, generalni beraman. Do'stlar, 505 nomeri bilan generalni qilib berar ekan. Xo'p, 2013 yil ekan. Metani bor ekan. Xo'p, biz abeza ekan do'stlar. Kraskasi qanday buni? Kraskasi qanday? Kraskasi top-toza ekan, kel. Xo'p, stikli padomniklar, ruchnoy poliklari bor. Qancha yurgan bu? 120 ming yurgan ekan do'stlar. Salonlar yaxshi holatda. Kela birodar. Ikkalasi ham bittami? Nomeri? Bu narx qancha? 110 bilan so'raganichi? So'rab berma. 100 million. 5 deyapti. O'sha nomerlarga telefon qilasizlar, gaplashasizlar deb bo'lsa. Qaysi? Xo'p, do'stlar, nechta? Internetga. Bo'ladi. Lacetti zo'ri bor manekenlari. Bo'ladi. Xo'p, do'stlar, 2009-yil Nexia 2 bor ekan. Temaga demaga. Qasan ishlaydimi? Ishlaydi, 100%. 1.6 motor, metallari bor ekan. Kasinlari ham bor. Kraska qanday? Toza. Kraska pitnoy bo'lmagan. Pitnoy bo'lmagan, top-toza. Yaxshi balon qo'yilgan do'stlar. Rost ishlaydi, nima deydi? Mejigar ishlaydi. Ishlaydi. Siklopadomdagi elektronni poliklari bor do'stlar, barlari bor. Yurganichi? Yurgan 140. 140 ming yurgan ekan. Keling, bagajni. Balonichi? 90 talikmi? 90 talik temir metani bor, zapaskasi ham o'rta yaxshi holatda ekan. Narxini qancha aytamiz? Qayerda? Narxini qancha aytamiz? Laban ham qo'ying, laban. Mana. Asan, narxini qancha aytyapsiz? Narxini 80 deyapsiz, kelishib beramiz, variant. So'raganichi? 67 so'radi. 67 million so'ragan ekan do'stlar, variant imkoniyati ham bor ekan. 80 million aytilayotgan ekan.
Xo'p, 4 ta bolani yaxshi holatda 2009-yil konsenerlari bor, 90 talik temir metani bor ekan. Xo'p, bir tomchi kraska yo'q deyapti. Yurgani qancha dedik? 140. 140 ming yurgan ekan, nomingiz aytsin. 90li. 267. 267. 32.03. 32.03. Biz kanalga qancha bo'lsa berasiz? Kelishamiz. Aytinglar bir. 70 tasi beriladi. 70 tasiga? Variantlari bor. Variantlari ham bor, 70 tasiga gaplashasizlar do'stlar, variantlari ham bor ekan. Qaysiz, qanday rang? Ой, кенглере ласеттилар арзан бўлиб қолди. Металл гаражи. Ендра тегин бўлиб қолди. Дестлар. Нечи пул деяпти? 55 бўлғани. Хўп, дўстлар, 2006-йил Nexia 1 бор экан акамиз. Стандарт рангда Nexia 1 5 кансионер метани борми? Пропанда экан, а? Сонс мотор, дўстлар, краска қандай? Эшикни пастда асижит бўлган экан, дўстлар. Мана балонлар яхши ҳолатда, тарча балон. Yurganichi 297.3 kurukka borgan ekan bo'lsa, elektron paket, xo'p, poliklar bor, farlari bor, xo'p, mikrofonlari ham bor. Ishlaydi mikrofonlar. Ishlaydi. Original mikrofon ekan, propanda ekan bo'lsa mashina. Narxini qancha aytyapmiz? 55. Nomerni ayting. 93lik. 707 55 94 ekan bo'lsa 55 bilan aytilayotgan ekan. Xo'p, eshikdan pasi petno bo'lgan ekan. Diskansioner propanda mashina do'stlar. Xo'p, 3 kurug yurgan ekan. 4 ta balon yangi qo'yib yuborgan ekan desa ham bo'ladi, yangi holatda mana. Xo'p, so'ragani qancha bo'ldi buni? So'ragani 45. 45 so'radi. Kanalga qancha bo'lsa beradi? Yirishadi. Variantga bormi imkoniyati? Kanalga kirichka beraman deb kirichka. Shuni aytaman, qiziqtirish kerak-da. Yillik bilan aytganingizmi, buni hech kim so'ramaydi keyin. Aytish kerak-da, qiziqtirib. Tar-tar-tar. Pul palaka. Qiziqtirib berasizmi hozir? Qani jinni. Erzor, katta. Hey! Hey! Yaxshi lasetni olay, 200 yerga ko'tar. Do'stlar, o'zimizni mana xalqimiz sanab olmayapti. Biz akamizning jentrasi bor ekan. Rangi bir mallatilar, shundaymi? Malla sifat rang. Zeus. Zeus rang. Xo'p, benzinda ekan, a? Benzinda abessizmi? Benzin abess. Benzin abess, do'stlar. Xo'p. Yili nechchi? 23 dekabr. 23 dekabr, daje 24. Kuzov 24 mi? Ha. 24 kuzov, do'stlar. Jentra. Salonlarni ko'ramiz, yangi holatda avtomat korobka, do'stlar. Bu avtomatda bo'lmaydimi abez? Abez siz ham bo'lamizmi? Yo, o'tgan fulli fulli bo'ladi. Ful bo'lish kerak avtomat o'zi, to'g'rimi? Shunga to'langan. Fulga to'langanmi? Yo'q, mana telefon ham sikishtirib yuborgan. Mikrofon ham yo'q-e? Ofo, fulli fullning puli to'langan ekan do'stlar, Zeus rangga. Yurgan 0 mi? 4 ming yurgan ekan. Qancha narx qo'yapsiz? 200 so'rayapsiz. 200 so'ralyapti, kelishlar ekan do'stlar. Nomeringizni ayting. 99144095. 99144095, a? Xo'p, biz kanalga qancha bo'lsa beramiz? Oxiri. Kelishamiz. 80 dan bo'lsa berasizmi? 180 dan bo'lsa. 180 dan bo'lsa kelishib ketasizlar do'stlar, Zeus rangda o'z pulni puliga to'langan 4000 yurgan ekan. Xo'p, benzinda avtomat korobka, 4 ta balon ham yangi mashinada do'stlar. Qiziq bo'lsa telefon qilinglar. Yuklari ham bor ekan. Mayli aka. Ha, bunda rahmat. Xo'p, xo'p. Bu kubot qancha aytilyapti? Narxi. Yili nechchi? 2014-yil kubot bor ekan. Birdan bitta kubotlarni ham ko'proq olib o'tib ketamiz. Metallari bor ekan. Xo'p, bez abez ekan. Xo'p, oppoq rangda. Kraska qanday? Kraskasi top-toza ekan. Mana balonlar o'rta holatda. Yaxshi. Ketmoqchi ham yo'qmi? Vakuum. Vakuum bor ekan o'ng tarafida, do'stlar. Siklopadomga elektronni poliklari bor ekan. Yurgan 203 ming yurgan ekan, mikrofonlar bor. Salonlar yaxshi holatda, do'stlar. Mana xotlarni ko'rsatib yuboring.
Yevro variantimi? Ha? Yevro degani mana orqasini loq qilib qo'yadi, rushli qilib qo'yadi. Shundan bilsa bo'ladi-da, do'stlar. Oynani qo'lda ko'tarib turasizlar-da, o'zingiz. Sedinasi ko'tarasiz. Yo, uni ham bilaman. Kim rosa ham qarang. Rosa ham yevro variantini shunday qilibdi-da. 2 yevro. Ha, mana. Shundan ham bilsa bo'ladi. Rushli qilib qo'yadi shuni. Oldin elektronliklar orqali rushli qilib qo'yadi. Nomeringizni ayting aka. 94. 94li? 510 89 98 so'ragani qancha bo'ldi bu? 102 million. Siz kanalga qancha bo'lsa beramiz? Sizni kanalga esa shu 102 million beramiz. Ochsamas, shu ochmaganiga ham berasizmi, yeklar bo'lsa? Mijal media deydi. Siz kanalni hisob qilgan aka. Ha? Mijal media bo'lsa beramiz. Berasizmi yekiga? Ustoz naqd bo'lsa shtirga yevro variantini berib yuborar ekan. Metallar, metall nechtalik o'zi? 90 talik temir metani bor, bir tomchi kraska yo'q. 4 ta mexanik balon yurganichi 203 ming 2 kurgadan oshgan ekan do'stlar. Qiziq bo'lsa telefon qilinglar. Nexa qancha aytilyapti aka? Ha, Nexa. Nech pul aytilyapti bu? Xo'p, 13 mi? Xo'p do'stlar, 13-chi yil Nexa 2 bor ekan, oppoq rangda, 70 million aytilayotgan ekan, 5 konditsioner, metallari bor ekan, sovuq motor. Kraska qanday? Kraska pitnalar. Pitnosi bor ekan kraska, yaxshi balon mana yangi holatda. Yurganichi? Yurdi. 2.5 kurib yurgan ekan bo'lsa, yurgani. Siklopadamdagi rushlay. Xo'p, poliklar bor, barlari bor, mikrofonlari bor ekan, salonlar yaxshi holatda do'stlar. Xo'p, narxini 70 million aytasiz, so'radingmi bozor? So'radim. Qancha? 60. 60 million so'ragan ekan bo'lsa. Nomeringizni ayting aka. 97 li 604 9100 bizning kanalga qancha bo'ldi shak? Oxirgi sinas. Faqat balantdan aytdim-da. 65. So'ragani qancha bo'ldi? 60 so'radi. 60 so'radi. Kraska yo'q, kraska toza. Ha, 60 larga ham beraymi bo'lmasa bizning kanalga? 60 ga beraman. Arzonroq aytingmi aka, qiziqtirib. Odamlar oladi aka. Tushundim. 1 million chiqsa berasizmi? 61 lar bo'lsa? 61 lar bo'lsa beraman. Telefon qiling. Kelishib ketadi-da, shuni aytib qo'yaman. Nech pul aytilyapti bu? 55 deyamiz. 50 ga toza qoldimiz berdi. 50 ga berib yuborganiga Nexa top qo'ydim do'stlar, sizlar uchun 2013 yil ekan, bir oltin motor, 5 konditsioner, xo'p, metallari bor ekan. Kraska qanday? Uch tomoni bo'ladi. Uch tomonida kraskasi ozroq bor ekan, strashni bo'lmaganmi? Yo'q, yo'q. Bo'lmagan, yaxshi balon, yangi mana. Balon yangi. Sigli badimlaklar rushnay. Poliklar bor, yurgani qancha bo'va? 230 ming yurgan. Salonlar yaxshi holatda xudo xolasa, mikrofonlari bor ekan. 50 million bo'lsa berib yuborar ekan. Nomeringizni ayting bo'va. Nomeringizni ayting bo'va. 99. 97. 677. 02 10. Metan nechtalik? 100 talik. 100 talik. Zapaskasi yangimi? Yangi berasizmi? Yangi beradi. Motor patrul garanti, ha? Garantiya, motor patrulga, do'stlar, prosta 2010 yil. Xo'p, 1.6 motor metallari bor, 100 talik, kraskasi bitta joyda bor ekan, 4 ta yaxshi balon, zapaskasi ham yangi holatda ekan, do'stlar. Qiziq bo'lsa telefon qilinglar. Kelishasizlar. Kod nechta pul aytilyapti? 110, yili nechta? Xo'p do'stlar, Delfinsi bitta Cobalt bor ekan, yana bitta metani bor ekan, ABC ekan. Xo'p. Kraskasi qanday? Bitta joyda pitnosi bor, kattami, kattami, kichkinami? Mana yaxshi balon bo'lgan do'stlar, yangi holatda. Ha? Balon joy toza. Yopsak bo'lar ekan. Strashni bo'lmagan ekan. Elektron paket poliklari bor do'stlar. Qancha yurgan? 248 ming yurgan ekan do'stlar. Barlari bor, barlari yo'q ekan, barlari yo'q ekan. Qancha so'rab bozor? 100 so'rayapti. Bemallangiz, nomeringizni ayting. 94 li. 63. Necha? 263. 263. 492. 44 92. Biz kanalga qancha bo'lsa beramiz? 130 beraman. Siz o'ziga bo'lsa-chi? Ha, gaplashasiz-a? Gaplashinglar do'stlar, yuzda o'ziga bo'lsa ham gaplashib ko'rasizlar. Qimmat marzonmi yana ham kommentariyga osib qo'yinglar.
abezli metani bor. Bitta joyda kraskasi bor, 248 ming yurgan. Xo'p, balonlar yaxshi holatda ekan. To'rtta yaxshi balon qo'yilgan ekan. Telefon svetda bo'lsa, qiziq bo'lsa telefon qilinglar. Bu Nexia necha pul aytilyapti? Yili necha? Yili 2006-yil ekan bo'lsa, xo'p, metallari bor ekan, beskansioner ekan, so'z motor bo'lsa. Kraska qanday bunda? Kraska bor, chaqachuqqa kullagan joyi. Shu rang shunday bo'lgan bo'lsa? Ha, o'zi chaqachuqqa joyida bor ekan bo'lsa. Baloni yangi mana ko'rishingiz mumkin. Petnosi bor ekan bitta do'sti. O'zi rangi shunaqa ekan. Tunisiniya, to'g'rimi? Naqa rangmi? Rangi? Ha. Elektron paket bo'liklari bor, yurgani qancha? 250. 251 ming yurgan naytfonlar bor do'stlar. Salonlar yaxshi holatda, o'qlarini ko'rsatdim. Xo'p, do'stlar, 90 tonnalik temir metan baloni bor, zapiskasi ham bor ekan. Buni so'radim bozor. Bozor variant so'rayapti. Qancha? Ha, pul. Martman degani yo'q. Necha pul variant so'rayapti? 52 beraman deyapti boshiga. Yarmini beraman deyapti 52 to'g'rimi? Ha. Nomeringizni ayting. Men telefon ishlatmayman, nomerim yo'q menda. Nomeringiz yo'qmi? Nomer yo'q. Bo'ldi aka. Nomer yo'q ekan bo'lsa, mobodo ko'rib qolsanglar olasizlar. Nexia kimdan ekan? Sizdan emasmi? Yaxshi bo'lgan bo'lsa. Nechimiz bo'ldi? Bo'ldi, yo'lda aytmaymiz. Bo'ldi. Sush. Shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar hammaga rahmat do'stlar. Like bosmagan bo'lsanglar hozirgacha like bosib qo'yinglar. Shu yana bitta video olishimizga sababchi bo'lasizlar. 30 minut, 40 minutlik video qilib beramiz yana. O'ylayman videomiz yoqdi do'stlar. Hammaga rahmat.